Bu manzara juda ham go'zal, to'g'rimi? Shunaqa qor yog'ishini sog'inganlar bormi? Men juda ham sog'indim. Xuddi shunaqa zvukda gapirishni xohlaysizmi? Ushbu effektni o'rganmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha tomosha qiling. Ushbu zvukda gapirish sizga foydasi tegsa, videodash oldidan like bosib qo'ying. Bismillah deb CapCut dasturiga bitta video joylab olamiz va ushbu video zvukini ajratib olamiz. Video doroshkasi ustiga bosib, tagida zvulech zvuk turibdi, shuni ustiga bosganimizda video zvuki ajrab chiqadi, alohida bo'ladi. Videoni mana alohida zvuk ajradi. Hozir bizga bu kerak ko'rsatib berish uchun buni ajratib oldim. Endi esa buni udelet qilib o'chiramiz. Bu yerda ozvuchka orqali yozilgan ovozimiz ustiga bosamiz. Tagida turgan голосовой effektga kirib, bu yerdan o'zimizga kerakli zvuk effektini tanlaymiz. Mana shu effektni ustiga bosib va pitichkani bosamiz. Endi keyingi zvuk ustiga bosib, голосовой effektga kirib, hozirgi effektni tanlab olamiz. Yana pitichkani bosamiz. Bu yerda barcha zvuklarni ustiga bosib, xuddi shu effektni qo'yib chiqamiz va videoni saqlaymiz.